كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة كننين asrdan keyingi oxirgi bebaho soatlari. Juma kuni boshidan oxirigacha barokatli muborak kundir. Xususan asr namozidan keyingi qisqa vaqt duo ijobat bo'ladigan qutlug' onlardir. Hojilar Arafa kuni Arofat tog'ida peshindan shomgacha duo qilgani kabi, taqvodorlar tunda tahajjud namozidan so'ng saharlarda istig'for aytib Allohga yalingani kabi, Juma kuni asrdan keyin ko'plab mu'minlar Alloh taologa iltijo qilib, yalinib duo qiladilar. Bemorlar, qarzdorlar, mazlumlar, mahbuslar Alloh taologa arzdod aytishadi. Dardmandlar dardidan nolib, karamli Allohdan madad so'raydi. Hojatmandlar hojatini hojatbaror hojasiga to'kib soladi. Salaf solihlar bu bebaho qisqa vaqtni g'animat bilib, zikr va duo bilan band bo'lishgan. Tovus ibn Qayson juma kuni asr namozini o'qib bo'lgach, qiblaga yuzlanib, hech kim bilan gaplashmasdan to quyosh botguncha zikr, duo qilib o'tirar edi. Tovus ibn Qayson kim o'zi? Tovus ibn Qayson ulug' tobein. Abdullah ibn Abbos, Oysha binti Abu Bakr, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma kabi sahobalardan tahsil olgan asli yamanlik ulug' tobein, muhaddis olimdir. Keling azizlar, biz ham ushbu qisqagina vaqtni g'animat bilib, Robbimizga duo iltijolar qilib, gunohlarimizni kechirishini so'rab qolaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.